100% fonogramma bilan boshlaymiz. Sevishganlarga ishla qalay privet jononalarga yorma jonima jonima yorma nega qizlar qillashadi doim mana g'ibatim chunki ularga yoqadi zo'r kelishgan qomatim o'ziga rom etadi mana ustun malohatim men haqiqiy boyfriendman bo'lmacha Gitarım oldum Olmaz tingam Blendin kemayel Olmaz tingam Bocalar, ha bocalar Bocalar, ha bocalar Bocalar, ha bocalar Bocalar, ha bocalar